Madridning Real klubi har yozda o'z yulduzlaridan birini yo'qotadi. Jamoaning tirik afsonalari so'nggi yillarda Ispaniyani erkin agent sifatida tark etishiga o'rganib ham qoldik. Benzema, Kroos, Modric va Asensio'lar bilan hali shartnomalar uzaytirilgani yo'q. Mazkur futbolchilarning mehnat shartnomasi shu yilning 30-iyuniga qadar davom etadi. Demak, bu yozda ham kimdir ketishi aniq. Bugungi videoda biz sizlar bilan Real Madriddan ketishi mumkin bo'lgan va qolishi mumkin bo'lgan futbolchilar haqida gaplashamiz. Benzema haqidagi xabarlarga sizning ham ko'zingiz tushgan bo'lishi kerak. Ha, u 14 yillik faoliyatidan so'ng Realni tark etishi mumkin. Saudiya Arabistonining Al-Ittihod klubi fransiyalik hujumchini o'z tarkibiga qo'shib olmoqchi. Agarda Benzema bu taklifni qabul qilsa, bir mavsum uchun 100 million euro ishlab topadi. Deyarli barcha nashrlar Benzemani Real bilan shartnomani uzaytirmasligi va uni Saudiyaga yo'l olishini tasdiqladi. Hattoki ba'zilari qirollik klubi Karim bilan xayrlashuv videosini tayyorlab qo'yganini ham ta'kidladi. Rostdan ham Benzema klubdan ketish haqida o'ylagan, lekin baribir so'nggi qarorini e'lon qilmagan edi. Payshanba kuni gazetalar yana u haqida yozishni boshladi. Go'yoki Benzema so'zga chiqib ketayotganini muxlislarga e'lon qiladi. Fransuz esa vaziyatni umuman o'zgartirib yubordi. Real muxlislarining meni qanchalik yaxshi ko'rishlarini yaxshi bilaman. Buni maydonda ekanimda his qilib turaman. Jamoa muxlislar uchun doim bor kuchim bilan harakat qilganman. Men doim Real nafaqat 11 futbolchi bilan, balki muxlislar bilan maydonda to'p tepishini aytib kelganman. Faoliyatim bilan faxrlanaman. Bu klub bilan shartnoma imzolaganimda 21 yoshda edim. Men faqat o'yindan zavqlanish va sovrinlar yutish haqida o'ylardim. Yakunda esa jamoa bilan hamma narsani qo'lga kiritdim. Madrid muxlislariga gaplarim bormi? Nima haqida? Men shu yerdaman. Va kelajak haqida gapirishning vaqti emas deb hisoblayman. Ketishim borasidagi xabarlar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Shanba kuni o'yinimiz bor. Diqqat e'tiborni shunga qaratganman. Internetdagi gap-so'zlar esa quruq safsata. Do'stlar, shu joyda bir kichik muammo paydo bo'ldi. Aniqrog'i, Marca nashri xabar berishicha Karim Benzema Al-Ittihodning 200 million eurolik taklifini rad qilib, Real Madridda yana bir yil to'p surar ekan. Fabrizio Romano esa hali hujumchi so'nggi qarorini e'lon qilmagani va rahbariyat uni kutayotganini aytdi. Bu yerda kimga ishonishni esa o'zingiz hal qiling. Benzema haqidagi xabarlar shulardan iborat edi. Endi esa biz navbatni Marco Asensioga beramiz. Marco Asensioning ham shartnoma muddati yozda o'z nihoyasiga yetadi. U Ispan grandini erkin agent sifatida tark etib, PSG'ga o'tishga qaror qildi. 27 yoshli futbolchi uzoq muddatli shartnomaga qo'l qo'yadi. Unga ko'ra Marco yiliga bonuslari bilan 10 million euro maosh olishi kutilmoqda. Yakshanba kuni Santiago Bernabeu'da Athletic Bilbao'ga qarshi bo'lib o'tadigan uchrashuv Asensioning Real libosidagi so'nggi o'yini bo'ladi. Wingerga Angliya va Italiyadan ham qiziqishlar bo'lgan, xususan Aston Villa uni o'z tarkibiga qo'shib olishga harakat qilmoqchi edi. Endilikda Asensioga Fransiyadan kelgan taklif ma'qul tushdi va tez orada rasmiy xabarlarga ko'zimiz tushsa ham ajab emas. Markoning ketish sabablariga to'xtaladigan bo'lsak, u asosiy tarkib o'yinchisi bo'lishini istagan. Shu bilan birga biroz yuqori maosh ham. Ancelotti bilan bo'lgan suhbatdan so'ng u ketishga qaror qilgan. Asensio Realda asosiy tarkibga kira olmaganligi uchun PSG'ga ko'chib o'tmoqda. Demak, tushunarli, unga muzokaralar jarayonida Parij klubining boshlang'ich tarkibidan joy borligini aytishgan. Ko'ramiz, ular qanchalik va'dasini ustidan chiqa olar ekan. Axir PSG va'daboz emas-ku. Yo, shunaqa. No. It's a great club. Asensioning kelajagi aniq. U klubdan ketadi. Ammo Realning yana bir vakili Nacho Hernandezning qolish qolmasligi hali ham noma'lum. Nacho haqida xabar berayotganlar ikkiga bo'lingan. Ba'zilar 33 yoshli ispanni ketadi desa, ba'zilari qolishi mumkin demoqda. Nachoga Italiya, Germaniya, MLS va Saudiya Arabistonidan takliflar bor. Yuqorida sanab o'tgan futbolchilarimiz Realdan ketish kutilayotgan o'yinchilar edi. Ana endi esa biz klubda qolishi mumkin bo'lgan futbolchilar haqida gaplashamiz. Kroos, Modric va Sebalyos. Bu futbolchilarning kelajagi borasida qanday mishmishlar yurib? Luka Modrich Real bilan shartnomani 2024-yilgacha uzaytirish borasida og'zaki kelishib olgan. U jamoada qolishni istaydi. Saudiya Arabistonidan bir qancha takliflar bo'lishiga qaramasdan 37 yoshli yarim himoyachi yana bir yil qaymoq ranglilar libosida maydonga tushadi. Toni Kroosning holati ham Modrich bilan bir xil. U ham 2024-yilgacha amal qilishi ko'zda tutilgan bitimga rozi bo'lgan. Dani Ceballos esa jamoani tark etuvchilar ro'yxatiga kirib qolishi ham mumkin edi. Yakunda u 3 yilga mo'ljallangan shartnomaga qo'l qo'yishi kutilmoqda. Ammo Ceballos ham Asensioga o'xshab, asosiy tarkib futbolchisi emasligidan biroz norozi ekan. Ceballos, agar senga boshlang'ich tarkib kerak bo'lsa, unda PSG'ga o't. Bugungi videoda sizlar bilan Real atrofida bo'layotgan voqealar haqida gaplashdik. Kommentda kimlar ketishi, kimlar qolishi haqida yozib qoldiring.